Allah bu dünyanı, bütün varlıkını, nəmə məvcudat olsa, insanga bir minnət xizmət qiladigan qilib qo'ygan. Bu insonning azizligini bir tarafidir. Dunyoda nima bo'lsa, o'zi bilgan, bilmagan holatda insonning baxti uchun, saodati uchun bir minnət xizmət qiladi. Jonsiz narsalar olami ham, o'simliklar olami ham, hayvonotlar olami ham, kattasidan kichigigacha hammasi insonga bir minnət xizmət qiladi. Yer insonni ko'tarib yuradi. O'simliklar olami insonga ham ozuqa bo'ladi, ham havoni tozalab beradi. Quyosh ham ziyo sochadi, ham issiqlik beradi. Oyni o'ziga biriktirilgan vazifa bor, uni bajaradi. Yulduzlarni o'ziga biriktirilgan vazifalari bor, insonni foydasiga ularni bajaradi. Kichkina qurt qumursqalarga ham topshiriq berilgan, ular ham insonni foydasiga ishlaydi. Hammasi shu. Ana bular ishlab turibdi. İnsan insan bo'lib turibdi. Lekin o'sha insan haqiqiy insan bo'lib to'la to'kis Allohni bergan baxtidan foydalanishi uchun tabiat nizomini yuritib qo'ygan Allohga ibodat qilish kerak. Alloh insoniyatni baxti uchun ikkita tizimni ishga soladi. Birinchisi tabiat tizimi, ikkinchisi shariat tizimi. O'sha tabiat tizimidan to'g'ri foydalanish uchun shariat kerak. Tabiat tizimidan inson o'zini to'g'ri tutib yurish uchun shariat kerak. O'ziga o'xshagan insoniyatga muomalani shariat orqali qilish kerak. Ana shu inson o'zini yaratgan xoliqiga odobini, ibodatini qanday qilishini shariat ko'rsatadi. Ana o'sha narsani biz yaxshi anglab yetishimiz kerak.